Bosh doktor rozi bo'ladi deb o'ylamayman. Sizga qo'shimcha taom beraymi? A? Doktorni ko'ngli toza bo'lishi kerak. Agar u kichkintoyimizni ko'rsa, u albatta bizga chipta beradi. Siz haqsiz. Yaxshi reja. Yur, Sabao. Oyijoning bilan birga yur. Luam akimni meni qo'llab-quvvatlashga ko'ndira olsam, Zinchan aniq ishga qaytishimga ruxsat beradi. Kechirasiz, bu VIP palata, begonalar kirishi taqiqlangan. Kechirasiz, men doktorni ko'rsam bo'ldi. Unga yetkazib bera olasizmi? Doktor janob raisni ko'zdan kechiryapti. Keta qolinglar. O'g'limni qo'lini faqat bosh doktor davolay oladi. Iltimos, yo'q demang. Biz shu yerda kutib turamiz. Agar biz ketsak, Bu yerda kutish uchun kim bo'psan? Yana senmi? Ye Shensheng. Kimligini tushunyapsanmi o'zi? Bosh doktor Luam akimni ko'zdan kechiryapti. O'g'lingni hayotini Luam akimniki bilan tenglashtirish mumkinmi? Buni senga nima daxli bor? Luam akimni bezovta qilsang, bu menga ham taalluqli. Shu yerda o'tirar ekanman, bosh doktor bilan ko'rishishingga yo'l qo'ymayman.